Sport bilan shug'ullanish inson umrini uzaytirib, epchilligini oshiradi. Bugungi kunda mamlakatimizda sportga bo'lgan e'tibor kuchayib, har bir tumanda aholini sog'lomlashtirish va sport sohasini rivojlantirish maqsadida ko'plab musobaqalar tashkillashtirilmoqda. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 63 sonli umumo'rta ta'lim maktabida 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati va qishki ta'til davrida o'qituvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida maktabning metod birlashmalari o'rtasida sport musobaqalari o'tkazildi. Beruniy tumani maktab va maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 63 umumiy o'rta ta'lim maktabida mana bugun qishki ta'til paytini mazmunli tashkil qilish maqsadida o'qituvchilar o'rtasida voleybol hamda shashka shaxmat sport turlaridan sport musobaqalari tashkil qilindi. Sport musobaqalari juda qizg'in tarzda o'tmoqda hozir. Ertaga o'quvchilar o'rtasida stol tennisi, futbol musobaqalarini tashkillashtirish rejaga kirgizilgan. Hozir musobaqalarimizda aylanma bosqichlar tugab, yarim bosqichlar ham tugab, finalga matematika hamda geografiya metod birlashmalar finalga yo'llanma oldilar. Sportning shaxmat, shashka, voleybol turlari bo'yicha musobaqalarning final bosqichiga yetib kelgan jamoalarni maktab direktori va tuman kasaba uyushmasi mas'ullari tabriklab, final bosqichida omad tiladi. Shundan so'ng jamoalar o'rtasida musobaqalar boshlab yuborildi. Ma'lumot uchun musobaqalarda 11 ta metod birlashma a'zolari qatnashdi. Jamoalar o'rtasida o'tkazilgan voleybol musobaqasi qizg'in kechdi. Har bir jamoaning har bir a'zosi g'oliblik uchun harakat qilishdi. Shashka, shaxmat musobaqalarida esa ishtirokchilar diqqatli bo'lishdi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, sport nafaqat jismoniy harakatning yaxshilanishiga va balki bizning tanamizni boshqaradigan miyamiz uchun ham juda foydalidir. Demak, sport bilan doimiy shug'ullanish inson uchun har tomonlama foydali bo'la oladi. Shuning uchun ham aytishadi, sport salomatlik garovi deb. Diqqat bilan musobaqada ishtirok qilganlar g'oliblikka ega bo'lishdi. Shaxmat bo'yicha faxrli birinchi o'rinni matematika fani o'qituvchisi Sardor Yerkuliyev, shashka turi bo'yicha esa faxrli birinchi o'rinni tarix fani o'qituvchisi Jasur Xudoybergenov egalladilar. Sportning voleybol turi bo'yicha esa faxrli birinchi o'rinni matematika metod birlashma a'zolari jamoasi, ikkinchi o'rinni geografiya metod birlashma a'zolari jamoasi egalladilar. G'olib o'qituvchilar va metod birlashma jamoalari tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi kasaba uyushmasi tomonidan esdalik sovg'alar va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Mana bugun Beruniy tumani 63 umumiy o'rta ta'lim maktabida o'qituvchilarning qishki ta'til kunlarini mazmunli o'tkazish maqsadida shu bilan birga 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan o'qituvchilar o'rtasida sport musobaqalari uyushtirildi. Bu sport musobaqalari shaxmat, shashka, voleybol o'yinlari hisoblanadi. Bu musobaqalarni tashkil qilgan maktab rahbariyati va tuman kasaba uyushmalariga minnatdorchilik bildiramiz. Bu sport musobaqalari maktabimiz metod birlashmalari o'rtasida o'tkazildi. Hozirda voleybol musobaqasida tabiiy fanlar va matematika fanlari metod birlashmasi final bosqichiga chiqdi.